Otam aytib yurardi, yetalab yurardi, brigadir bo'lib ishlardi, suvchi bo'lib ishlardi. 30-yilda yerlarini olib qo'ygan ekan. Bolam, bu yerlarda albatta bizga qaytib beradi. Shunaqa bir odam keladiki, Olloh suygan odam keladiki, bu yerlarda yana qaytib senlarga beradi, sen shuni olasan dedi. Aytganmi? Aytgan, yetalab yurib aytgan. Shu zamirda yetalab yurib aytgan, otam aytgan. Otasidan olib qolgan ekan, shu bobomdan qolgan dalalarni men o'tgan yili 6-yilda qaytib oldim. Shu mana hozir men 41 million paxta bilan qo'shib hisoblaganda bu yil 41 million haligi daromad qilaman. Ya 24 millioni mahsulotni yalpi tannarxi bo'lib hisoblanyapti. 17 million biz sof foyda ko'ryapmiz. Juda zo'r ekansiz hisob kitobga. Shu haligi рентабельный darajasi 76 foizni tashkil Voy, qilyapti. voy, sizni ma'lumotingiz nima o'zi? Meni ma'lumotim o'rta maxsus. O'rta maxsus bo'lsa ham siz oliy ma'lumotdan ham o'tib ketar ekansiz iqtisod bo'yicha. Iqtisod endi Рентабельник ni ham hisoblayapsiz. Man bilmagan masalalarda ham bemalol. Bizni xo'jaligimizni subyektini ekvivalent qiymati 89 foizga boryapti. Mana qarang, qoyil, qoyil. Nima deyish mumkin? Islom aka, bizni mana qo'limizga daftar olishdi. Davlat eshiklari bilan ochib gaplashishdi. Siz tufayli o'rgandik. Bizga siz sharoit yaratib berdingiz.